Nimaga g'arb rivojlanib ketdi deb o'ylaysiz? Ular jo Allohga iymon keltirgani uchun rivojlanib ketdimi g'arb? Yo'q. Ular Allohga shirk keltirishadi. Allohga mutlaq iymon keltirmaydi. Nima uchun rivojlanib ketdi? Ular Allohga shirk keltiradi, lekin Allohning aytganini qiladi. Alloh o'qi degan, iqro degan. G'arb o'qiydi. Mana g'arbga borganlardan so'ranglar. Ko'chada yurganda ham kitob. Metroga tushib ketyapti kitob. Jamoat naqliyotida, jamoat transportida ketyapti qo'lda kitob. O'qigani o'qigan. Bizda-chi? Yurgan yo'lida telefon. Chorahada qizil chiroq yonib qoldi. To'xtaymiz, telefonga qarayapti. Telefonni o'ynab, qizil chiroq yonganini bilmay qolamiz. O'chib, yashil chiroq yongan bo'ladi. Orqadan papap deydi, keyin telefonni qo'yib yana haydab ketamiz. Shuning uchun bizda mana shu holat yo'q. Allohning dini shundoq din ekanki, unga iymon keltirmasa ham, lekin aytganini qilsa rivojlanib ketaverar ekan. Biz-chi iymon keltiramiz, lekin aytganini qilmaymiz. O'shaning uchun rivojlanmaymiz. Shuning uchun er xotinlik tashvishidan boshqa hech qanday chiqarmaymiz. G'arb esa Allohga iymon keltirmaydi, lekin Allohning aytganini qiladi. Tinmay harakat qil degan Alloh, o'qi degan, ular o'qiydi, harakatini qiladi. Hasad qilma degan, hasad qilmaydi. Birovni moliga ko'z olaytirma degan, ko'z olaytirmaydi. Adolat bilan tur, o'zingni qavmi qarindoshing, ota-onangga bo'lsa ham deydi. Adolat bilan turadi. Farzandini zarariga bo'lsa ham haqni ayta oladi g'arbliklar. Shuning uchun ular g'alaba qozonyapti. Shuning uchun ular rivojlanib ketyapti har taraflama. Biz-chi Allohga iymon keltiramiz, masjidlarga kelamiz, kitoblarni o'qiymiz. Adolat yo'q. Hasad esa nihoyatda rivojlanib ketgan. Ibodat qilamiz, lekin bir-birimizni ko'ra olmaymiz. Ibodat qilamiz, lekin bir-birimizni chalishga harakat qilamiz.